Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan yana Money Club kanali. Xo'sh do'stlar, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda internetda sarmoyasiz zadaniya bajarib pul ishlash mumkin bo'lgan navbatdagi bomba saytni sizlarga ko'rsatib va tavsiya etib o'tmoqchimiz do'stlar. Sayt nomi Winseo deb ataladi. Bu saytda biz yuqorida aytib o'tganimizdek hech qanday sarmoyasiz, faqatgina zadaniyalar bajarib pul ishlashimiz mumkin bo'ladi. Saytda qancha ko'p pul ishlash o'zingizga bog'liq do'stlar. Qanchalik ko'p zadaniya bajarsangiz, qanchalik yaxshi ishlashni bilsangiz, shunchalik ko'p daromad olishingiz mumkin bo'ladi. Bu saytga yoki menga bog'liq emas. Hammasi odamni o'ziga bog'liq. Sayt manzili video ostida bo'ladi. Saytga kirganimizdan so'ng yuqoridagi registratsiya bo'limiga o'tamiz. Birinchi yo'lakka login, ikkinchi yo'lakka elektron pochtamiz manzilini yozishimiz kerak bo'ladi do'stlar. 3-chi va 4-chi yo'lakka parol yozib, pastdagi zaregistrirovatsiya tugmasi orqali saytdan ro'yxatdan o'tamiz do'stlar. Xuddi shu tariqa saytdan ro'yxatdan o'tiladi. Bu juda ham oddiy va oson. Ishni boshlashdan oldin do'stlar, My Account yozuvi ostidagi nastroyki bo'limiga o'tamiz va bu yerda o'zimizga informatsiya, ya'ni anketamizni to'ldirib qo'yamiz. Ismimiz, familiyamiz, qaysi shaharda yashaymiz, tug'ilgan yilimiz. Bu yerda pul chiqarishda kerak bo'ladigan Kiwi yoki Webmoney kashlogingiz manzilini ham mana shu joydan yozib saqlab qo'yasizlar do'stlar. Shu esingizdan chiqmasin. Xo'sh, keyin главный страница degan joyga o'tsak, mana zadaniyalar chiqib turibdi do'stlar, mana ko'ryapsizlar. Har xil zadaniyalar bor. Mana bu joyda zadaniyalar narxlari yozilgan. Mana 40 kopek, 18 rubl, 1 rubl, 1 rubl, 20 rubl, 10 rubl. Zadaniyaning qiyinligiga qarab saytdagi daromadingiz, ya'ni saytdagi ishlaydigan pulingiz belgilanadi do'stlar. Mana bu filtr zakaza degan joyga kirib belgilashingiz mumkin. Masalan, sizga qanaqa zadaniyalar kerak? Instagram gib, Instagram bilan bog'liq bo'lsa, Instagramni belgilaysizlar. Mana bu joyda va filtrni bosasizlar. Faqat Instagram bilan bog'liq zadaniyalar chiqib keladi do'stlar. Yoki Telegram bo'ladimi? Mana Telegramga hozir bitta zadaniya bor ekan. YouTube bo'lsa, YouTube belgilaysizlar mana bu joyda. Mana zadaniyalar chiqib kelaveradi do'stlar. Keyin do'stlar, hammasi o'zingizga bog'liq, boya aytib o'tganimdek, zadaniyani bajarish uchun bajarishdan oldin do'stlar, mana yozib qo'yibdi bu yerda hammasi. Qanday bajarish, nima qilish, hammasi to'liq yozilgan. Faqat ozgina e'tibor bilan harakat qilish kerak bo'ladi. Mana opisaniya. Prosta перейдите по ссылке зарегистрируйтесь. Faqat ссылка bo'yicha o'ting va ro'yxatdan o'ting deb qo'yibdi. Ssilka bilan o'tasiz, ro'yxatdan o'tib, bularga screenshotini tashlash kerak ekan. Mana yozib qo'yibdi. Hammasi to'liq ko'rsatilgan do'stlar. Bitta saytdan ro'yxatdan o'tganingiz uchun mana 2 rubl berilar ekan. Zadaniyani bajarishni boshlash uchun Начат выполнение tugmasini bosasizlar va zadaniyani bajarishga kirishasizlar do'stlar. Hammasi oddiy va oson. Odamda harakat bo'lsa bas. Keyin saytda referralni programma ham mavjud. Ya'ni saytning referrali yozuvi ostida My referrali degan joyga kirsanglar, mana bu joyda yozib qo'yibdi mana. Silkiga o'tsanglar, mana referralni silkangiz turibdi do'stlar. Bu yerda mana o'qishingiz mumkin. Har bitta taklif qilgan do'stingiz daromadidan do'stlar 5% dan ishlashingiz mumkin bo'ladi. Bu degani, sizning taklif qilgan do'stingiz 100 rubl ishlasa, sizga avtomatik tarzda 5 rubl tashlab beriladi. Ularni cho'ntagidan olib sizga bermaydi, sayt o'z cho'ntagidan to'laydi do'stlar. Shu esingizdan chiqmasin. Shu joydan o'z referralni silkangizni topishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Keyin saytdagi asosiy ishlagan pulingizni chap tarafdagi finansiy yozuvi ostida joylashgan vivid denik bo'limidan chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Kiwi, Yandex, Webmoney, Master va Visa kartalariga ham chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Chiqarib olish minimal summa do'stlar
1 rublni tashkil etadi. Kiwi kashilyok uchun. Mastercard Visa kartalarga sal kattaroq bo'lishi kerak minimal summa. Kiwi kashilyokka lekin 1 rublni tashkil etadi. Shu joydan bemalol ishlagan pulingizni chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi, do'stlar. Keyin yana bitta narsani aytib o'tay. Do'stlar, zadaniyani bajarganingizdan so'ng uni tekshirish uchun zadaniya bergan odam tekshirish uchun ma'lum bir vaqt ketadi. U o'rtacha 3 soatdan 24 soatgacha cho'zilishi mumkin. Shu esingizdan chiqmasin. Agarda saytda qandaydir muammolar bo'lsa, tushunmagan joylaringiz yoki savollar sizlarda paydo bo'ladigan bo'lsa, mana bu joyda chap tarafda kontakt degan joyi bor mana. Bularni texpoddержкасiga to'g'ridan-to'g'ri yozib yoki mana VKontaktdagi nimasiga bular bilan bog'lanib, o'zingizni qiziqtirgan savollaringizni bularga berishingiz mumkin. Bular shuning uchun oylik oladi, do'stlar. Shuning uchun shundan pul ishlaydi. Ularga yozib bemalol o'zingiz qiziqtirgan savollarni ularga berishingiz mumkin. Hammasi juda ham oddiy va oson. Yuqoridagi sayt vabshe bomba, do'stlar, va hozirda 100% to'laydi. Saytni barchangizga tavsiya etib qolardim, do'stlar. Shuning bilan bugungi hozirgi roligimizni yakunlaymiz. Proyekt to'g'risida o'zingizni qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, albatta video ostida izoh qoldirishingiz mumkin. Siz bilan har doimgidek Money Club kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Boringizga shukr, do'stlar. Katta rahmat.